Jumladan Hindistonlik tadbirkor korxonasiga kelishi aytilgan inspeksion tekshiruvni to'xtatish, yana bir yaroqsiz doriga ruxsat olish uchun 33 ming dollar pora berganini tan olgandi. Xo'sh, bugungi sud majlisida yana nimalar ma'lum bo'ldi? Ushbu sud majlisida bevosita ishtirok etgan hamkasbimiz Sayyodbek Qurbonov atroflicha so'z yuritadi. Sud majlisi boshlanishidan oldin sudlanuvchilarning advokati Daryo internet nashrini suddagi ma'lumotlarni ommaga ochiqlab, barcha kirdikorlarni fosh etishda aybladi va sud hay'atiga iltimosnoma kiritib, nashr jurnalistlari hamda sudda ishtirok etayotgan boshqa ommaviy axborot vositalari vakillarini suddan chiqarib yuborishni so'radi. Sud hay'ati mazkur iltimosnomani tinglagach, o'zaro maslahatlashib, Daryo nashri vakilini ogohlantirdi va suddagi barcha ma'lumotlarni sud ishi tugamagunga qadar ommaga oshkor etish mumkin emasligini bildirdi. Bugun bo'lib o'tgan sud majlisida doktor Max Siropi orqali bolalar o'lgandan so'ng mutaxassislar tomonidan laboratoriya tekshiruvi o'tkazilgani ma'lum bo'ldi. Ushbu laboratoriya tekshiruvida sichqonlarning barchasi o'lib qolgani ham ma'lum qilindi. 5 ta sichqon tashxisi olingan, tanlab olingan 20 gramda 5 ta sichqon tanlab olingan. Ikkitasiga 15 ml doktor Max berilgan. Bugungi sud jarayonida doktor Max dori vositasi mamlakatimizga qanday kirib kelgani haqida ham ma'lumot berildi. Aynan 25-mayda Horax dori vositasiga guvohnoma berish bilan bog'liq bayonnoma mavjud. Sud ish hujjatlarida o'zi alohida qaror qabul qilishda foydani baho beradi. Ushbu dori vositasi qanchalik tekshiruvdan o'tgan yoki o'tmagani bo'yicha dori vositalari tekshiruviga bevosita aloqador bo'lgan shaxslarning ko'rsatmalari tinglandi. Noyabrdagi bo'lib o'tgan ekspert kengashida 3 ta dori vositasi bo'yicha quyidagilar aniqlanganligi va unda ekspert kengashining a'zolariga bildirilganligi. Birinchidan, EMA saytida chiqmagan, gidroxloroxin agentligini saytida chiqish kerak bo'lgan dorilar ular chiqmagan. Ikkinchidan, dorilarni berilganlik sertifikatlarida notanosiblik bo'lgan. Eslatib o'tamiz, ovozli informatsion dasturi ayni vaqtda sud tergov ketayotgani uchun sudlanuvchilarning barcha ko'rsatmalarini hukm e'lon qilinib, u kuchga kirgunicha ochiqlay olmaydi. Sayyodbek Qurbonov, Aziz Turdiyev, Husniddin Ibragimov ovozli informatsion dasturi uchun.